O'zbekistonda vaqtincha yashab yurgan xitoyliklar bir guruh yoshlari, ularni xo'p, demak, Toshkent shahrining markazidagi milliy bog'da, milliy g'ururimiz, bizni mustaqilligimiz ramzlaridan biri bo'lgan milliy bog'da ommaviy yurish qildi, ommaviy tadbir qildi. Bu mitingmi, noma'lum, xitoy tilida bayroqlarni ko'tarib shunaqa ommaviy tadbir qildi va bizni huquq muhofaza qilish idoralarimiz ommaviy tadbirlarni nazorat qiladiganlar bundan bexabar qolishdi. Juda ham qiziq holat. Eng qizig'i, o'tgan yillarda 9 may arafasida SSRni qayta tiklash tarafdorlari bo'lgan Rossiya parast, Kreml parastlar ham mana shu o'lmas polk yurishi, yana bir narsalar bo'yicha ommaviy tadbir, miting, ommaviy marsh yurishlar qilganda ham shu negadir bexabar qolganmi, xullas mana shu tadbirlarni o'tkazishga yo'l qo'yib berishgan edi. Qarang, O'zbekistonda yashayotgan xitoyliklar yoki O'zbekistondagi Rossiya parast, Kreml parast, sobiq SSR parastlar bo'ladimi? Ular mitinglar, ommaviy yurishlar qiladi-da, ularga indalmaydi, qo'pol aytganda, bexabar qoladi hammasi. Lekin o'zbekistonliklar o'zi e'tiroz bildirsa, qanaqadir ijtimoiy muammodan kelib chiqib 5-6 tasi yig'ilib shikoyatini aytmoqchi bo'lsa, birpasda ommaviy tadbir o'tkazishni qoidasini buzdi, tartibni buzdi, miting qildi va hokazo deb ularga chora ko'riladi. Bu O'zbekistonda yurgan chet elliklar bo'lsa, bilganini qiladi. Rus parast, Kreml parast, Rossiya parast, Xitoy parastlar yuraveradi O'zbekiston ichida bilganini qilib, o'zimiz o'zbekistonliklar jazolanadi. Shunda men tushunmadim. Bu ommaviy tadbirni o'tkazish bo'yicha cheklov, u bo'yicha jazo choralari faqat o'zbekistonliklarni jazolash uchun qilinganmi shunda? Qolganlarga tatbiq qilinmaydimi bu? Yo bizni mana shu jamoat tartibini saqlovchilarimiz ikki xil standartda ishlaydimi? Yo O'zbekiston o'zbekistonliklar uchun emas, u chetdagilar uchunmi? Shuni sal tushunmayapti-da odam. Mana shu yerda yondashuvda mantiq bo'lmayapti. Balki bizni o'sha huquq muhofaza qilish idoralarimiz, boshqa jamoat tartibini saqlashga mas'ul bo'lgan rahbarlar bor, mas'ul idoralar bor, uni tushuntirib berishar. Agar ularning ichida mana shu ishlarni qo'llab-quvvatlayotgan sotqinlar bo'lmasa, agar haqiqatdan O'zbekiston xalqiga, o'zbekistonliklarga xizmat qilayotgan bo'lsanglar, O'zbekistonning qonunlari bu borada ham, jamoat tartibini saqlashda ham hammaga teng qo'llaniladi degan prinsipga sodiq bo'lsanglar, asoslab beringizlar. Bu nima yondashuv? Yo bo'lmasam o'zbekistonliklar o'zlari ham mana ommaviy tadbir boshqada qiladigan bo'lsa, unda e'tiroz qilish kerak emas. Mana xitoyliklarga yo 9 may g'alaba deydi, o'sha bayram arafalarida ana Kreml parastlar, SSR parastlarga qo'yib berilyapti-yu. O'lmas polk marshlari bir narsalar qilinganda. Balki yondashuvni o'zgartirish kerakdir. Yo nima? Bizni ichimizda sotilib bo'lganmi? Shunaqa maxsus jamoat tartibini saqlashga mas'ul bo'lganlarimiz nima? O'zbekistonliklarga, O'zbekiston xalqiga emas, boshqalarga xizmat qiladimi? Buni izohlash kerak. Nima sharmandalik bu? Qani kutamiz, nima bo'lar ekan buni javobi?